O'yinimizga korchak bolalar uyimizga. Maza Minecraft o'ynaymiz bolalar. Man yangi qishloqqa ko'chib kelyapman. O'tgan qishlog'imiz zerikarli bo'lib qoldi. Ana bor ekan, ana qildi. Shunaqa bitta qilsa bola shu harfni kommentariyga kim yozadi? Mundek, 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 mundek. Qaysi harf bu? Kommentariyga yozinglar bolalar. Bola o'tgan videoda 3 ta like qilibsizlar. Shunga ham rahmat. Bu videoda orqasidan bola bir 100 100 250 ta like qilsalaring hacker bilan video olaman bolalar. Tushunaveringlar? Hacker bilan video olaman. O'zi tarvuz bor ekan bolalar. Bu qishloqqa endi kelishimda bolalar. Juda fit qo'yinglar bolalar. Endi o golem, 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 golem. Bularga tegilmaydi bola, urib tashlaydi bular. O mer, mana shu. Mer, mer, mer. Mer. Va baliq chaladi. O, assalomu alaykum mer. Va alaykum assalom, nima kerak? Siz orqaga qarab aytasizmi? Yo'q, mana qarayapman-u. Manga короче uy kerak. Bu yerda yashamoqchiman. Ha, ha, uy kerakmi, uy? Ha, uy kerak. Unda u manga o'xshagan uy bor, shu bitta sanga palarka. Hop, rahmat. Voy, men qayerdan olgansan bu? Chet eldan. Vola bola, ayol qaranglar. Man unda o'sha chiqaman. Yoz chiqaman-da. O, mana shu uy mumkin. Polzikilari ham bor ekan-a. Bu mana maniki bo'lsa kerak, mana shu maniki. Mana shu ikkalasi maniki, shu ikkalasini olaman bola. Man pishqonchalar ikkalasini olib turaman, bu maniki endi. Oho, bu uyga qaranglar, bir shuncha uy ekan bolalar. To'xtanglar, man narsalarim bordi. Kirka bilan boltani olaylik bolalar. Masalan, bitgan sig'maydi bolalar. Qandil sig'maydi. Ikki tarafga qilib turaman qandil. Qandil ko'rish. Ikki tarafga qilib tursam, bu yerda yotoqxona qilsam, endi bular tepaga olib tashlayman. Bularni olib tashlayman. Cho'k, cho'k, cho'kni olaman. Keyin buni olaman bolalar. Ha, golemcham bor, o'yinchog'im bor. Qandil bu yerga sig'adi, bu yerga sig'adi. Nimaligimda qandil olib bersin, ikki tarafdan yorug' saqlaydi. Bu yerga вот, bu yerga bunday qilamiz. Bu yerga bunday qilamiz-da. Bu yerga noutbuk topibman bolalar. Bunday qilib turib bolalar shunday qilamiz-da. Baq, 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 baq. Iya, noutbukim sinib ketib qoldi bolalar. Yo'q. Shunday qilamiz. Shunday qilamiz bolalar. Paq, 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 paq o'ynayveramiz bolalar. Unda bitta qilsam, bu yerga temir sandig'im bor, hech kim ocholmaydi. Keyin bu yerga bitta ovqatlanishga stol qo'yaman bola. Ustiga golemchamni qo'yib beraman. Bu yerda sochiqcham bor. Uni mishiqcham bor, mishiqchani bu yerga ostiga soat aytib turadi. Soat hali necha bo'lgan bolalar? Bola soatda kommentariyga yozib ketinglar necha bo'lganini. Shundan ko'rib kim menga anavi vaqtda ham bola kirishda yo'q bo'lmasa ekan bolalar. Unda men buni pastga qo'ysam, bemalol kirib chiqaveraman bolalar. Shu o'ynam bu ekanda bolalar. Bilmadim bolaman. Sotuvchini ham oling deb tavsiya qiluvdi. Oldim bolalar. Endi men uylanib kerakchi. Man bitta qishlog'im bilaman bolalar. Mana bu pishloq yig'ib bersa sog'liq bo'lar ekan. Birinchi shunday pul berib bo'lmasam bo'lmaydi. Pul emas endi просто nima o'taylik bolalar. Bular qo'yib chiqib telefonni chiqarib telefonni olib beraman. Bu yerga buni qilishdi. Boltani kirkani olib beraman bolalar. Kerak bular qo'limga xarakterli qarshi tursin. Man endi Qo'lim bilan qilarkanman bola. Bola videoda aqba qaraganimda g'alati narsa bo'lyapti. Nima to'g'rilayman bola? O'qib bo'lsa ham. Men to'g'rilayman o'qib bo'lsa ham. Shunga uzr bolalar, o'zim ham bilmadim bola. Bunda videoda qarasam bir payt shunaqa bo'lyapti. To'g'rilarman bola. Video qarash mumkin bola. Unda like bosinglar bola, kech tushyapti. Uyimga kirib uxlamasam bo'lmaydi. Berka birinchi o'rindan mana qo'limdagilar berib kelay. Ha, qo'limdagilarni berib kelsam. Men mana sizga soliq olib keldim. Ha, ha, xo'p, menga beror. Unda mana sizga olib beraman. Mana buni bosamiz, qo'ya qilib. Mang mang men. Bola mana uyga ketyapman. Mana go'limda. Mana go'limda g'alatligini. O'zimiz go'lim yaxshi-ku. Mana go'lim kelib rasvo qilibdi. Hamma o'zimcha uxlamasam bo'lmaydi bolalar. Man to'xtanglar, man shuni mana narsalarni tashladi. Yotaman bolalar. Uxlayman ertasi kuni. Ko'rishamiz bolalar. Men uxlab turmasam bo'lmaydi bolalar. Ertasi kuni ko'rishamiz. Tuzas qilib qo'ygan nomsanka. Ha ha ha. Shu yerga keldingmi? Bor, sen narsani olib qo'yibchak. Men bu yerga kelaman. Ahu. Voy, betamkin, betamkin, betamkin. Ot tushirdim. Voy, ben ketdim, ben bu. Ketdim, ketdim, ketdim. Yaxshigina uxlabman bolalar. Voy bola, bellarim og'rib ketdi bola. Voy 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 bola. Bu setlashib chiqib ketyapman. Telefonimni olishim deyman. Ko'chani aylansam bo'lmaydi bola, bo'lmasa keyin. Man borib betli qo'llarimni suvga shuncha tushmasam bo'lmaydi bolalar. Mana shunday quduqqa borgansam, quduqqa tushib ketaman. Voy. To'xtanglar bola, shuni bunday tushadi. Vah, mazza. Mazza. Ha, bir marta. Mazza bola, mazza qilyapman bola, mazza qilyapman. Voy, voy, mazza qilyapman bola. Mazza, mazza bola. Ana, mana bayib pop bola. Man endi aylanib kelmasam bo'lmaydi bola. Quduqlarga qarab, suv yoniga ketdi. Voy, oyog'im qoqilib ketdim-ku bolalar. Man ashta shu bo'lmasam bo'lmaydi bola. Mana qaranglar bolalar, sizlarga hozir manzara video ko'rsataman. Men bu yerda video ko'rsataman, skrinshot sizlarga bola qaranglar. Seni bosib turib, seni ana F shuni onan. Bola mana shunday qilasizlarda, kelasizlarda F1 deb ol. Sekin qilsang ana qaranglar bolalar. Manzarani qaranglar. Shunday bolalar, man endi ishlarimni qilmasam bo'lmaydi. Men shunday borib bo'lmasam bo'lmaydi. Voy, voy bola, oyog'im shu bo'lyapti. Ye. Obunachilar, bu yerda qaytdi-ku. Kim biladi bu yerda qaytligini bolalar? Bola kommentariyaga olma so'zini yozib ketinglar. Hamma yozib ketsa, masaqa tushaman. Obunachilarni ham bolalar bir 3ga qilsalar ham tushaman bolalar. Kim agar borib mana shu ismini kim bilsa kommentariyaga yozsin. Men unda piq tushaman. Yo, yo, yo. Voy bola. Maniki o'xshagan qandil. Aytdim, iye, merini joyimi? Shunday o'g'richa. Voy bolam, bu yerda nelar, nimalar bular? Bu yerda, bu yerda. Shuni ham bor ekan. Endi kimniki, kimniki endi bo'ldi. Qaysi o'ziniki bo'ldi. Va endi shunday qilib turib kirka bilan chuchukni almashtirmasam bo'lmasa ekan bo'ldi. Shuni chiqaman. Endi chiqdimmi, endi kirkani olaman. Bularni bolalar tekstab ko'ramiz. Bularni tekshirib ko'raman unda. Let's go. Tekshirib ko'raylikchi. Buni toshda bo'lsa kerakdi, bu tosh sindirar shekilli bola. Faqat tosh sindirar shekilli. Tosh bor joyi bor, tosh bor joy topaylik bola. Sindiramiz. Qanday sindirar ekan? Tosh chiqib qo'ygan bo'lsa ham bo'laveradi bola. Umuman shu yoqqa borib kelaman bolalar endi. Mana yaqin ekan bola. Endi bola mana shu yoqqa bormasam bo'lmaydi. Mana bu yerga borishim kerak bola. Mana mana topdim. Mana nima chiqdi? Bola bu boshqacha ekan bola, ana bola. Bola bu boshqacha ekan. Nima qilib boshqacha ekan. Bolta ekan. Daraxt bu. Bu qilich. Uronnisini ko'rish kerak bolalar. Necha uron olarkan? Bilib ko'rish kerak-da bolalar. Bola video qotmayaptimi, yaxshi bo'lyaptimi? Uni yetasizlar. Men endi daraxt sindirib ko'rachi. Ay, O bola yaxshi ekan, ikkitadan daraxt olib berar. Ikkitadan daraxt qilib berar ekan bola. Qilichda ta'mini ko'rish kerak. Qanaqa uron olarkan, bitta suvga sakraychi. Suvda hech bola yo'q bola. Yaxshi shader bor bola, suv tengini ko'rsam bo'ladi. Mana bular manga bola. Buni endi kimda sinaykin? Golemda sinab ko'ramizmi bola? Ketdi, golemda sinab ko'raman. Voy bola. Ma, ma golem, ma golem. Ma, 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 ma. Jon, necha kilo golem bola? Ma. Ma, ma, ma. O'ldirdi uni, golem o'ldi bola. Ko'rapsizlarmi? Golem o'ladida bola. Endi men uyimga bormasam bo'lmaydi. Tez uyimga boray bola. Tez uyimga borib, voy voy. Ustollar yaxshi, haqiqatdan ustollar oldim bola. To'xtanglar, nima qo'ysam emasmi? Bola Yorvarish Corporation bo'ldi. Mana stoldan aytib qo'yaman, mana bu. Mana golemni o'pam qo'yaman, ovqatlanib. Nima tashqari olib qo'yaman bola, mana. Matga olib qo'yaman bola. Mana o'tirib olaman bola. Buni endi matga qo'yib qo'yaman. Adiya mana teparoq qo'yib qo'ysam yaxshi bo'lardi. Ana. Ana endi baliqchalar bor. Bolalar hammaga xayr, sizlar bilan Xasker bo'ldim. Video tugadi. Hammaga